Assalomu alaykum. Zubr 4x4 mini traktorimizga rotorli kasseta qo'yganmiz. Ko'rishingiz mumkin, yangi chekilgan partiya 4x4 traktorimiz ham, rotorimiz ham O'zbekistonda birinchi bo'lib oldiga qo'yiladigan variantda. O'rtaga yig'ib ketgan holatda bo'ladi. Bu rotorimizning bo'yini uzunligi 1.65 sm bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin o'rgan joylari. Buni hali yana pastroqga tushirsa bo'ladi. Xudo xolasa ertaga uzun bedada ishlatib ko'ramiz. Hozir test uchun ishlatib ko'rayotgandik. Traktorning narxi komplektida 2 korpus plugi, frezasi bor. Traktorning narxi $4700, rotorning kasilkamizning narxi $1450. Bu bemalol 304, 404 traktorlarga ham tushadi. Bizni Zubr 4x4 traktorimizga ham, mini traktorimizga ham to'g'ri keladi. Skladimiz Toshkentda, Sobir Rahim, Do'mmirobodda. Telefon nomerlarimiz 93 136 66 66, 97 94 140 08 08. Bedani o'rgan joy, o'rgan yerlari.